Sardor Xo'ja, Sog'liq Skulning 2024-yil bitiruvchisiman. Mening natijalarim IELTS bo'yicha 7.5 va SAT bo'yicha 1470. Sog'liq Skul o'qish davomida ikkita top universitetlarga kirdim. Bular Birmingham University va NYU Shanghai. Umumiy hisobda 52.000 grant yutdim. Sardor Xo'ja, eshitishim bo'yicha siz boshida Sog'liq Skulga kelish xohlamagansiz. Fikringizni nima o'zgartirdi? Boshida 10 yil birga o'qigan sinfdoshlarimni tashlab ketish qiyin bo'ldi. Va ota-onam mening natijaga erishishim uchun shu maktabga berishdi. Sodiq Skulga birinchi kelganimda moslashishim qiyin bo'ldi. Lekin bu yerdagi muhitni ko'rib va hamma bitta team bo'lib ishlashini ko'rib, adaptatsiyam ancha yengillashdi. Dunyodagi 80-chi o'rinda turgan Birmingham University'ga kirdim va o'qishimni o'sha yerda davom ettiraman. Agar Sodiq Skulga 3 yil oldin kelganimda, men kattaroq natijani ko'rsata olardim. Agarda sizlarda shunaqa imkoniyat bo'lsa, qo'ldan boy bermanglar.